men soli sedi ashtosedi o'sha plendi sindi o'n sakkiz yoshimga edi maktabga ham borolmadik o zindagili ikta otani katta o'g'li edim shunga askarlikka chera qildim o'zimni shuforyobga omirsoyev ama sodiqon bo'a shu kishilar bilan birga olti yil shu poryobga men vazifa qildim shu odambila bu yerdan tabdil bo'ldi shibirg'onga ikki yil bir yarim yil o'sha joyga edim undan bag'longa edim bag'londan kobilga bordim birga kobildan u yerdan past vatanim deb u yerga bo'lmadi nimagki yo'llar namniyat edi uzoq edi xotir aka mana yo'llarga qaytarib aksari sarbozlarni tushirib o'ldirib bu shundoq gaplar edi o'shanga boa past men shu vatanimga mana ham ham shu yerga vatanimga shu yerga xizmat qilaman deb shu yerga qoldim undan bu kandak shoroga aniboyni oldiga shu masri halmor shu yerga bir po'staga shu yerga bordim u yerga nimasi edim mas'ul postasi edim hammasi bir do'sti bir poriyobli hamdevor edi hamdevoli bizda e'timod qiladi mana shular hamdevoli hamdevolimiz sangar sangaryo yaqinlashamiz o'tirib non yeyamiz choy ichamiz keyin bizga tota aka bilmaydi lekan muhobirani alimardon choshka edi olib keldi bu joyga men oldimga yonimga qarab yigirma nafar o'n besh nafar boshqa baschalar bor edi bular olib cholon qildi ham qo'liga cholon bo'lmadi cholon qilolmadi nima men olib cholon qildim himpilo qildim mana bundy qo'lni uzib tayladi ko'zni ko'r qildi zahm qildi men o'sha bu buqobira qo'limga implo qilib qo'llar zahm bo'ladi ikki qo'l qata bo'ladi men bilmayman ko'zim ham shifoxonaga intiqol berdi O'shadan shu bachala aki amdevonlarim o'tar o'sha yerga olib shifoxonaga olib boradi shifoxonaga keldim men gir tapas o'zimga keldim yana bilmadim men Undan undannea Mazor sharif ikki ro'z mazor sharifga to'xtadik mazor sharifdan undan so'ra uerga imkoni ki, bu ko'zim ham ko'rmaydi Xotir shu ko'zimga bo'la, bo'laverga do'stlar nima qilakanki undan meni olib ketdilar hindiston 2 o men o'rga o'gatadav qildim. ki kia bilan shu yerga boshqa birktakina zamin bor edi vo'y shuni sotdim o'zimga qaratirib past keldimo xudovandi har ro'ziga shukrguzorlik qilmoq kerak men o'sha kuni zahm bo'lib shu holatga past oyga keldim meni xonam yig'laydilar xo bachalar bilan avlodlarimiz birodar otamni qo'li mana mundoq bo'lib deb nigaron edi qandoq bo'lib ikki qo'l ham yo'q bizlar qandoq qilamiz haqan boisi o'zim ham man o ikki qo'l ketibdi ko'z ketibdi hay alloh mutoa har ro'zaga shukurguzorlik kerak o'zim ham boisiki mana shu endi olti yil yetti yil bo'ldi shunday bo'lganim o'sha ro'zadan beri ham tashvishi nimaga ro'zguzar o'tadi o'zim bilaman en buni kimga aytsangiz xonavodaga aytsangiz siyosar mayda bachaka aytsan siyosat tashvish qiladi aytadi birodar otam mana buolat eshitgan bizlar masalan yosh qoladi meni o'zimdan o'tganimni men o'zim bilaman qancha guzaron nima raqam va meni maybliim nima raqam kecha kechau kunduzlabbuoaan tashvish bo'ldi tashvish guzaron tashvis bir choklitibb olib yemoqqa bir mushkul bizlarga bir og'iz nonni olib mana ana telefonda ham masalan men mana shu yerga o'tkazib qo'yibman telefonda bir hali mushkulotgi bir zangularga bo'la mana bundoq toy to'xtagan joni ham yoqdi bundoq bir ish bizlarni qo'limdan meni xususan kelmaydi qilolsamda